بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barchalarimizga Haq subhanahu va taolo o'tgan bayramlarimizni muborak qilgan bo'lsin. Iymonimiz, e'tiqodimizning tasdiqi o'laroq Haq subhanahu va taoloning yo'lida qurbonlik qilishlikka tayyor ekanligimizni isbotlab, so'ygan qurbonliklarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi dargohida qabul qilgan bo'lsin. Hojilarimizni muborak maqomlarda, muborak makonlarda qilgan yillik ibodatlarini, umrlik ibodatlarini Haq taolo o'zi dargohida qabul qilgan bo'lsin. Onadan tug'ilgandek gunohlardan poklanib qaytib kelishlarini Alloh taolo o'zi nasib qilgan bo'lsin. Hoji ziyoratida dunyoda hayot rizqi tugab rihlat qilgan barcha marhumlarimizni Haq taolo qiyomat kunida talbiya aytib tirilishlarini Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Bayram tom ma'noda bayram bo'ldi. Dam oldik, imkon qadar ko'p narsalardan biroz tanaffus e'lon qilib dam oldik. Mana inshaalloh bayramdan keyingi ilk jonli muloqotimizni boshlab turibmiz. Inshaalloh shomga biroz bor. Hozir biz safar xizmatidamiz. Xizmat safarida, to'g'rirog'i bu Mingbuloqdamiz. Mingbuloqda aholini o'rganish, muammolarini imkon qadar hal qilish masalasi bo'yicha yuribmiz. Hozir biroz vaqtim bor. Shomgacha inshaalloh suhbatlashamiz. Qisqaroq suhbat bo'lishi ehtimoli bor, chunki vaqtimiz kamroq shomgacha. Ba'zi aktual mavzulardan biri to'g'risida biroz to'xtalib o'tmoqchiman. Aktual mavzulardan biri, ya'ni ma'naviyat haqida biroz tushunchalar o'rtoqlashmoqchiman. Ma'naviyat o'zi nima? Nima sababdan u ma'naviyat deyiladi? Va bugungi kundagi uning istilohi, kimlar tomonidan bu ma'naviyatni foydalanilyapti? Bu lug'at ko'p takrorlanganligi uchun nima sababdan bundan odamlar bezidi? Va nima bugungi kunda bu ma'naviyat kalimasi ko'proq kritikaga sabab bo'lyapti? Mana shu narsalar to'g'risida biroz tushunchalar o'rtoqlashmoqchiman, o'zimdagi bilgan ma'lumotlar to'g'risida gaplashmoqchimiz. Savol-javoblar shu atrofda bo'lsa gaplashamiz inshaalloh. Ma'naviyat o'zi lug'at ma'nosida arabiy matndan, arabiy etimologiyadan iborat. Ma'naviyat o'zi ma'no kalimasini bir ko'rinishi bu ham. Asl lug'at ma'nosi, lug'atdan kelib chiqqan etimologiyasi mozi o'tgan zamonda a'na, kelasi zamonda ya'ni kalimalaridan chiqib kelgan. Ismi zamon, ismi makon ma'nolarini ifoda qiladi. Xo'p, a'noni ishlatmaymiz, lekin ya'nini o'zbek tilida ishlatamiz. Ya'ni nima degani? Nima uchun biz ya'ni kalimasini ishlatamiz? Ya'ni kalimasini odatda jumla tuzgan paytimizda jumlamizning asl maqsadini ifoda qilishlik uchun bu ya'ni kalimasini ishlatamiz. Masalan, men falon joydaman, ya'ni fiston ishdan qilyapman deymiz. Ya'ni yuqoridagi kalimamizning asl maqsadini ifoda qilishlik uchun ya'nini ishlatamiz. Ya'ni degani o'zi, demak, lug'atda maqsadga aytiladi. Nimani qasd qilyapgan bo'lsangiz, o'shani ifodasiga ya'ni deyiladi. Ma'naviyat ham shu, ma'no ham shu. Siz kalimaning, jumlaning ma'nosini iroda qilasiz. Qaysi ma'noni maqsad qilgan bo'lsangiz, o'sha ma'no, o'sha maqsadni ifoda qiladi.
Lug'aviy ma'nosi shu. Lug'atda shunga ishlatiladi. Ma'naviyat nima desa, ma'naviyat mana shu lug'atdan kelib chiqadigan bo'lsak, har bir insonning o'zini tushuncha saviyasida ko'zlagan ma'nosiga ma'naviyat deyiladi. Har bir inson o'zining saviya dunyosida nimani o'qigan, nimani tushungan, nimani ifoda qilganligini qasd qilgan bo'lsa, uni o'sha ma'naviyati hisoblanadi. Demak, ma'naviyat kalimasini mubham gapirib, hech kim uning asl ma'nosini tushunmasdan ma'naviyat degan bir tashkilot tuzib, u bilan odamlarni xuddi ko'zboylag'ichlarning hunariga o'xshab, mana biz ma'naviyat odamlarimiz deb o'zi ma'naviyatdan 1000 chaqirim uzoq bo'lgan odamlarning qo'liga tushirib qo'ydik ma'naviyatni. Shuning uchun odamlar ma'naviyatdan bezdi. Ma'naviyat nima desangiz bilmaydi. Men ba'zi odamlar bilan doim shunga o'xshagan ma'nolarda gaplashadigan bo'lsak, ma'naviyat nima desangiz bilmaydi. Nima ma'naviyat? Bilmaydi, tushunmaydi. Ya biz deydi ma'naviyatlar, ma'naviyati yuksak xalqmiz. Hop, nima u? Nimangiz yuksak sizni? Ma'naviyat deganda nimangiz yuksak? Ma'noni chiqarib berish olmaydi. Va yana bir qiziq va bir tomondan qiziq, bir tomondan achinarli hodisa, ma'naviyat kalimasi diniy tushunchalarimizning o'rniga ishlatilib ketildi. Biz an'analarimiz, bizning qadriyatlarimiz, bizning ma'naviyatlarimiz deganda aslida dinimizni aytmoqchi bo'lardik. Dinimiz degan kalimaning o'rniga bu kalimani ishlatishlikni ma'qul ko'rildi va odamlar xuddi din kalimasining o'rniga ma'naviyatni ishlataverganligi sababli va bu jumlani ishlatayotgan odamlarda diniy tushunchalar nolga tegishli bo'lganligi uchun odamlar beza boshladi. Ma'naviyat desa yana boshlandi siyosiy gaplar deyishni boshlashdi. Demak, lug'at istilohi bilan va buning asl ma'nosini tushunganimizdan keyin bizning ota bobolarimiz faxrlanamiz ya, Imom Buxoriy deymiz, Imom Xorazmiy deymiz, Ibn Sino deymiz, Beruniy deymiz, bular nima sababdan butun dunyoga ma'naviyat ustozlari sifatida taqdim qilingan? Nima uchun desa, ma'naviyatning istilohiy ma'nosiga to'la qonli amal qilganlari uchun ular dunyoning eng yetuk ma'naviy odamlari bo'lishgan. Xo'p, istilohi nima? Istilohi nima? Lug'atni bildik. Lug'at maqsad qilingan, qasd qilingan irodaga ma'naviyat deyilar ekan. Ya'ni kalimasi, ya'ni demoqchi bo'lgan gapimning asli ma'nosi bu desangiz, u qasd qilingan narsa. Ma'naviyat biz qasd qilgan narsalarning majmuasi bo'ladi. Xo'p. Yetuk ma'naviyatli odam o'zidagi bor tushunchadagi yetuk maqsadni ifoda qila olishligi kerak. Aqli zukko odamlar tushundi nimani iroda qilayotganimni. Ma'naviyati yuksak odam maqsadi yuksak odam bo'lish kerak. Eng yuksak maqsad maqsad qilingan zotning roziligiga bog'liq. Siz xotiningizni rozi qilmoqchi bo'lsangiz, sizning ma'naviyatingiz xotiningizni rozi qilishlik qadar. Do'stingizni rozi qilmoqchi bo'lsangiz, do'stingizni rozi qilarlik qadar ma'naviyatingiz bor. Boshlig'ingizni rozi qilmoqchi bo'lsangiz, sizning ma'naviyatingiz o'sha qadar, o'sha boshlig'ingiz qadar ma'naviyatlisiz. Eringizni rozi qilmoqchi bo'lsangiz, eringizning tushunchasi qadar ma'naviyatlisiz. Nima uchun bizning ota bobolarimizning dunyo bo'yicha ma'naviyat borasida yetuk peshqadam ustozlar sifatida hamma e'tirof qiladi? Chunki ularning ma'naviyatlari, maqsadlari Rob taoloni rozi qilish bo'lgan. Tasavvufda ajoyib bir ibora bor. Tasavvuf ulamolari buni oldilariga slogan qilib qo'yishgan, doimiy shior sifatida aytishgan. U qaysi kalima edi? Ya ilahi أنت مقصودي ورضاك مطلوبي دي شعرت. أي إلهم أي پروردگارم
maqsadim sansan. Va sening roziliging mening matlabimdir, talabimdir. Seni roziliging talabi bilan bu ishga chiqdim. Seni o'zingni roziligingga erishish uchungina bu yo'ldaman degan slogan, shior bo'lgan. Endi jumlani xulosalaymiz. Ma'naviyat kalimasining asl ma'nosi maqsad qilingan ma'no, maqsad qilingan yo'nalishga ma'naviyat deyiladi. Istilohda bo'lsa, Allohni rozi qilishlik uchun ko'zlangan maqsadga ma'naviyat deyiladi. Xorazmiy Al-Jabr va Muqobala asarini yozganda boshlanishida Alhamdulillahi Robbil Alamin. Butun olamlarning Robbi bo'lgan Allohga hamd sano bo'lsin. Har qanday narsani meros qilib oluvchi zotdir. Vassalatu ala nabiyina payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salotu salomlar bo'lsin. Salotu salomlar bo'lsin. U zot meros ilmlarini ummatga o'rgatib ketdi deganlar va davomida aytganlarki, mening maqsadim deganlar. Islom ummatining meros masalalarida, vasiyat masalalarida, tijorat oldi berdi masalalarida hisob kitoblarini yengil qilishlarini o'rtaga qo'yish maqsadim. Allohning roziligi uchun bu ishga kirishyapman deganlar. Xorazmiyning maqsadini qarang. Xorazmiyning ma'naviyatini qarang, qilayotgan ishidan Allohning roziligini istayapti. Ma'naviyati Allohning roziligini istar qadar baland odamlar. Odamlardan rahmat xohlamayapti, palonchining buyrug'ini bajarmayapti, pistonchining oldida qazdor his qilmayapti o'zini. Allohning oldida qilayotgan ishidan ajr umid qilyapti. Mana ma'naviyat. Biz mana shu ma'naviy saviyaga kelgan kunimizdan boshlab rivojlanishni boshlaymiz. Biz mana shu ma'naviyat kalimasining asl ma'nosini esdan chiqargan kunimizdan boshlab inqirozga yuz tutganmiz. Riyoga, odamlarning ko'ziga, xo'ja ko'rsinga ishlaydigan bo'lib qolganmiz. Qo'l uchida qiladigan bo'lib qolganmiz. Yuzimizga qarab chiroyli gapirib, do'stimsiz, birodarimsiz, sizni yaxshi ko'raman, siz uchun jonimni beraman deymiz. Shunda orqa o'girilgandan keyin buni yo'qotish kerak deyish boshlaymiz. Mana ma'naviyatimiz qayerda inqirozga yuz tutdi. Mana biz Alloh bizni ko'rib turibdi degan maqsaddan yuz o'girganimizning oqibati. Endi ma'naviyat kalimasini avval ateistik kalimani ishlatganlar qo'liga oldi. Bu tungi klublar berkitish mavzusida bir bola yozibdi. Oti nima uni? Nomi esimdan chiqib qoldi meni. Suhbatdan oldim bir qarab oladim nomini esimda saqlayman deb. Mayli nomi muhim emas, bizga shaxslar emas, bizga g'oyalarning to'g'ri noto'g'riligi muhim. Tungi klublarni berkitish, taqiqlash joiz emas, ya'ni demokratik tamoyillarga to'g'ri kelmaydi. Degan ma'noda bir 2 minutlik rolik qilgan ekan. 70 mingdan ortiq odam ko'rganligini aytib faxrlanyapti keyin. 1000 taga yaqin like bor. Kommentlarda meni haqorat qilishyapti, deyapdi. Men ham haqorat qiladigan odamlarning tarafdori emasman. Haqorat odatda argumenti yo'q odamlarning sig'inadigan joyi haqorat bo'ladi. Argument yo'q. Ilmiy saviyadan, ilmiy bahsdan mosuvo va nima qiladi? Haqoratga o'tadi. Bu haqiqatda to'g'ri ma'nodagi saviya emas. Lekin u taqiqlash to'g'ri emas, hamma narsaga ruxsat berish kerak degan gapni gapirayotgan paytida jumlasini, ifodasini nima deydi? Mezonga solmagan. Nima qilish kerak? Hamma narsani taqiqlash taqiqlamaslik kerak degan kalima yo'q o'zi butun dunyoda. Demokratik tamoyillarning eng cho'qqiga chiqqan davlatlarida ham hamma narsa bemalol degan gap yo'q. Agar hamma narsa bemalol desak, u o'rmon hayoti bo'ladi. U bola nima deyapti? Hamma narsani taqiqlab kelinglar g'or hayotiga qaytaylikmi deb sarkazm qilyapti. O'zicha o'zi aytyapti, sarkazm qilyapman deyapti.
Ölsen öldüremen deyipti. Ölünmeyem tahkıklayılık deyipti. Bu söz oyunu bu. Bunu aslında bunu bu orkali cinayetlerini halallaş ve Overton tüyünüge degen narsa bor. Köpçülük yakşı biladı. Bunga okşagen ağır haletlerini sarkazm janrı astıge alıp adamlarının hissiyatları bilen oynaş, adamlarının hissiyatlarındaki nazik tarlarını çertiş ve adamlarının mutlak cinayetke erkillik açıp verişlik uçun yaman zaharli ideologiya tarqatış deyiladi bunu. Nima uçun cerrahlik stoluda vafat topgan, hatta diyor ki doğru manada vafat topgan adamlarını tüngü kulüpte birbirini bıçaklap öldürgeller bilen ten koyu yaptı bu bala. Nima uçun? Mana shu teng qo'yishlik jinoyat hisoblanadi. Ma'naviy jinoyat hisoblanadi. Ma'naviy jinoyat, maqsad bor buni tagida. Ma'naviyat kalimasining ma'nosini aytdik-ya. Maqsad bor buning tagida. Tungi klublarga taqiq qo'ymaslik kerak. Degan gapni sarkazm qilib, tungi klubda ham odam o'lyaptimi? Yo'lda ham odam o'lyapti. Yo'ldagi odamlarni to'xtatishimiz kerak. Sarkazm demoqchi o'zicha. Lekin sarkazm ostida ong ostiga berilgan zarbalar bor. Yo'q, men mutlaq erkinlik tarafdori emasman, chunki mutlaq erkinlik hayvonlarda bo'ladi. Mutlaq erkinlik hayvonlarda bo'ladi. Hayvon odamlar mutlaq erkin bo'ladi. Odam emas, uzr, men kechirasiz, hayvon odamlar deyordim. Hayvonlar mutlaq erkin bo'ladi. Ularning boshiga, ularning shoxiga, ularning bo'yniga arqon qo'yganingizda ular taqiq ni oladi, odam tomonidan oladi uni. Inson taqiq bilan inson bo'lib turadi. Insonga taqiq kerak. Agar taqiq bo'lmasa, uning ma'naviyati yuksalmaydi. Insonning haqiqiy erkinligi qonunga amal qilish deyiladi. Amir Temurning tuzuklarida shu gap bor. Erkinlik qonunga amal qilishda deydi. Buni boshqacha ma'nosi bor. Ibn Taymiyaning kitoblarida o'qigan edim men. U aytadiki, eng buyuk ozodlik Allohga bo'lgan qullikda deydi. Ya'ni qullikda haqiqiy ozodlik bor. Mana bu jumlalarni o'ynatish orqali chiqib keladigan ma'no. Haqiqiy Allohga qul bo'lganingizda siz butun dunyodagi taqiqlardan qutulasiz. Allohning taqiqlariga qarab yurasiz. Demak, mutlaq erkinlik hayvonlarga xos. Bunga kelishsak, bu gapni gapirayotgan bu nomini topolmayapman shu Nozimmi deb oti? Shu bolaga savol beryapman mana. Mutlaq erkinlik tarafdori bo'lsangiz, siz hayvoniylik tarafdorisiz. Yo'q, ba'zi narsani taqiqlashimiz kerak, to'g'ri, inson mutlaq erkin bo'lishligi insonga xos emas. Desa, unda aytamiz biz. Men aytamanki, taqiqlash kerak bo'lgan obyektlar ichida tungi klub degan bu rasvoxonani taqiqlash kerak. Tungi klubda umuman o iqtisodiy narsani bizga misol keltiryapti. Iqtisod bor, kechasi bilan ishlash kerak, turizm bo'lish kerak, undoq bo'lish kerak, turistlar qayoqqa boradi? Yaxshi ham jim turibman. Bo'lmasa hozir og'irroq gap gapirib mumkin. Turizmlar tungi klub uchun kelmaydi. Tungi klub uchun keladigan turizm bizga kerak emas. Chunki bizning millatimiz 95% dan oshig'i musulmon odamlar. Nima uchun tungi klubni biz reklama qilib turizm chaqirishimiz kerak? U bolani sal tomi joyida emas shekilli menimcha. Sarkazm qilaman deb dahriy tushunchalarni o'z dahriy bo'lmasa kerak u bola. Dahriy tushunchalarni o'rtaga tashlayapti. Maymundan paydo bo'lganmiz degan odamlarning tushunchalari bu. Maymuniy maqsadni oldiga qo'ygan maymuniy ma'naviyatchi odamlarning gapi bu. Qanaqa mutlaq erkinlik
tasavvur qilish mumkin. Inson hayot yashayotgan davlat, davlatchilikda qanaqa mutlaq erkinlik bo'lishi mumkin? Insonlar aytayapti, O'zbekistonda 15 dan oshiq diniy jamiyatlar yashaydi. 120 dan ortiq millatlar yashaydi. Bu 120 dan ortiq millatlarni bitta qolipga solib bo'lmaydi demoqchi. Ya'ni taqiqni taqiqlashni tanqid qilar ekan bu gapni gapiryapti. Xo'p, sizni shu gapingizdan kelib chiqib biz aytamizki, bu 120 ga yaqin millatni mutlaq erkinlik bilan ham qolipga solib bo'lmaydi. Qolipsizlik qolipiga solib bo'lmaydi. Bu odamlar ichida jinoyatchilar bor. Bu odamlar ichida turli xil toifalar bor. Taqiqlash kerak bo'lsa, birinchi 10-lik qatoriga tungi klublarni qo'yish kerak. Jinoyatning urug'i urchiydigan joylar. Shaxsiy hayotlaringizda ham e'tibor qiling atrofingizga. U o'sha ko'rsatuvda ma'naviyatchilar degan gapni gapirgan bir birodarimiz bor edi. O'sha birodarimizni ustidan sarkazm qilishyapti menimcha. Siz tungi klubga qatnaydigan qizlarga qizlarni o'zingizga kelin qilarmidingiz degan savol beryapti. Kelin qilarmidingiz? Hech kim kelin qilmaydi. Qanaqasiga tungi klubda ayish ishrat qiladigan qizlarni kelin qilib qanaqa u kelin ham bo'lmaydi. Lekin o'sha tungi klublarda yuradigan qizlar erga tegadigan paytida o'zini pokiza ko'rsatib, turli xil xiylalar bilan erga tegib olishi mumkin. Lekin baribir kim mis chiqadi bularni. Tungi klublar qanaqa endi bu bu joyda yana bir so'z o'yinlari bor. Bunga o'xshagan odamlar so'z o'yinlari qilishadi. Bo'layotgan jinoyatlarni doimiy joker sifatida, ya'ni doimiy cho'ntagida naqd turgan argument sifatida olib yuradi. U argumentni har qanday o'zi tanqid qilayotgan mavzuga misol qilib keltiraveradi. Aytyapti, nima deyapti? Tungi klublarni berkitsak fohishalar kamayib qoladimi? Shuncha yildan beri, 25 yildan beri fohishalar butun O'zbekiston, dunyo bo'yicha o'zbek fohishalar undoq-mundoq tungi klublar bekitmagan edik-ku. Deb fohishalar misolini tungi klublarni berkitishlikka qarshi argument sifatida ishlatmoqchi. Hech saviyanga o'ynab qo'yay. Ahvolni qarang. Tungi klublar fohishalar yetishtirib chiqaradigan joy emas, yetishib chiqqan fohishalarni rasmiylashtiradigan joylar. Undan tashqari o'zbek millatining, o'zbek xalqining butun dunyoda fohishalar yetishtirib beradigan xalq degan odam eng rasvo odam, o'zi fohisha odam shu odamni o'zi. 5 ta iflosni misol qilib butun boshli xalqni bunday qoralashlikka, bunday jinoyatchi deb e'lon qilishlikka hech kimning haqqi yo'q. Hech kimning haqqi yo'q. Bunaqa gaplarni gapiradigan odamlarda ma'naviy, ya'ni kallada ishkal bor. Ko'cha tili bilan gapiray. Kallasida ishkal bor. Amerikada yurgan bittasi bor edi. Ochiq shunaqa yozgan edi. Nima degan? O'zbek qotdigimi? Manda qotmadi-ku, yaxshi-ku. Bizda qotmayapti. Xullas, shu masalan deylik, Turkiyada bitta buzuq odam qo'lga tushdi, bir ayol deylik. Albatta buni roliki, gapi, so'zi, videosi hech qachon Afrikani qaysir qishlog'ida qo'yib berilmaydi. Qo'yib berilsa ham ular tushunmaydi. Ha bir fohisha ekan deydi-da gap cho'zilmaydi.
o'zbek qo'lga tushsa, o'zbekcha gapirganligi uchun O'zbekistonda u ko'proq mulohaza qilinadi, gap so'z bo'ladi, turli xil gap so'z bo'lganligi uchun odamlarda o'zbek millatiga nisbatan ichida g'arazi bor, turli xil yomon maqsadlarini ishlatish uchun tayyor turgan nokaslar bunga o'xshagan roliklar bilan o'zbek xalqining tashqarida fohishalari ko'p deyishligi sabab bo'ladi. Aslo unday emas. Aslo unday emas. Xullas, umumiy munosabatim shundan iborat. Ma'naviyat kalimasini to'g'ri ma'noda anglab, biz musulmonlar to'g'ri ma'noda uni shakllantirishimiz kerak. Biz ma'naviyat deganda asl maqsadimizni bilib olishimiz kerak. Qilayotgan ishlarimizni faqat Allohning roziligi uchun qiladigan bo'lsak, mana shu bizning ma'naviyatimizning yuksakligiga dalolat qiladi. Siz qilayotgan ishingizni kimnidir rozi qilishlik uchun qilayotgan bo'lsangiz, ma'naviyatingiz o'sha qadar bo'ladi. Bizni qadim ulamolarimiz nima uchun yuksak maqomlarga erishgan? Ular maqomga erishishlikni maqsad qilmaganlari uchun erishishgan. Ular ilmga ilm sifatida qarashgan, ehtiyoj sifatida emas. Ular ilm o'qishlik Allohning buyrug'i deb qarashgan. Shuning uchun Alloh taolo ularga barakot bergan. Al-jabr va al-muqobala algebraning asosi hisoblanadi. Sifrovoy texnologiyani ilk g'ildiragi aljabr va muqobala hisoblanadi, Xorazmiy hisoblanadi. O'sha bugungi kundagi aqlli texnologiya, ya'ni raqamli texnologiyaning ilk ideyasi Xorazmiyga tegishli. Yevropa tan olyapti, boshiga yetdi. Boshiga yetdi. Endi nima uchun bu dahriy sifat ma'naviyat deganda masxara qiladigan masxaravozlar o'zini ota-bobolarini g'orda yashagan deb o'ylaydigan kelib chiqish naslini maymuniy ma'naviyatga bog'laydigan odamlar nima uchun bizni millatimizni bunaqangi kamsitadigan o'rinlarda qo'ldan kelgancha kamsitishga urinishyapti? Nima uchun? Chunki o'zlarini biz balandmiz deyishlari uchun bular. Ja ma'naviyatchi bor odam u qadimchi o'zini jadidchiman deydigan neo jadidchilar. Bizni orqadasilar, orqadasilar, qadimchilar deyurardi. Najib Fozilni bularga zo'r gapi bor. Ha, biz orqadamiz. Sizlarni chuh, chuh deyish uchun orqadamiz degan. O neo jadidchi, sizga aytayapman buni. Biz sizlarni chuh, chuh deyish uchun orqangizda yuribmiz. Demak, umumiy xulosa shu. Ma'naviyati yuksak deganda biz Allohning roziligi uchun qilishimiz kerak bo'lgan ishlarni faqat Allohning roziligiga yo'naltirsak, ilohiy anta maqsudi va ridoka matlubi desak hamma amalimizda. Biz ana shunda haqiqiy ma'naviyat egalari bo'lamiz. Haqiqiy ma'naviyat egalari bo'lamiz. Navoiyning g'azallarini, Navoiyning baytlarini Gulini yaxshi ko'rgan, bitta qizni yaxshi ko'rib qolib, unga erisha olmaganligi uchun faqat o'shanga atab she'rlar yozgan deydi. Ular o'sha Guliga atab she'r yozish kerakligigina tushunadigan saviyasi shu qadar bo'lgan odamlarni tushunchalari, u Navoiyning tushunchasi emas u. Navoiy Allohning roziligini oldinga qo'ygan. Navoiyning har bir baytida yo oyatdan yo hadisdan bir ma'no bor. Xamsa haqida oldin aytib bergan edim, takror bo'lsin. Navoiy Xamsani 4-chi bo'lib yozgan. O'zidan oldin 3-ta Xamsa yozgan odamlarga ergashib Xamsani kirishida nima uchun buni yozganligini zikr qilganda aytadiki, itki buchun pastligim chog'ladim. O'zni biyiklar ipiga bog'ladim. Ketsa alar ozim dashti adam.
من حملی سایه کی بی هم قدم کهف بقا اچره الر بولسه گم من حملی رابعهم کلبهم دیگه بو بیت اوزه خمسه اوچون ایتلگن بیت خمسه نه من یاسمخ چی من دیگه لیکن دیگه که اوزم نه دیگه اوزمدن آلدنگی خمسه یازگن زاتلرگه سالشتریب کردم اولر آلده ده ایت کبه بر پس گه اخشب کالدم اولر ایت کتته بر اوچیلر کتته بر درگاهلر من او درگاهدگی آستانه ده یادگن ایت که اخشب کالدم لیکن شنده بولسه هم دیده اوزنه بیکلر ایپیگه باقلدم اوزمنه بوینمدگی ایپمنه اوشه زاتلرنین کولگه بیرب کویدم اولر اگر آزم و دشتی ادم ادم دشتیگه عزم قلب قص قلب کریب کچیسه یوکلکه قرب کچیسه من هم اولی سایه که بی هم قدم اولرگه سایه که بی ارگشب کتا ورمان نمه بوسه بولده شو زاتلرگه ارگشمم من ایت که بوسه هم ارگشمم دیبد شو بیتلرنه شو قدر یکسک اخشتیش شو قدر اجایب تصوفی tushunchalarini gapirgan zotni bir gulini yaxshi ko'rib qolgan bu deyishlik uchun Navoiyga nomahram bo'lish kerak. Navoiyni tanimaslik kerak. Kahfi baqo ichra alar bo'lsa gum, ular boqiylik g'origa kirib olib gum bo'lib ketishsa, yo'q bo'lib uxlab qoladigan bo'lsa من هم اولی رابعهم کلبهم من تورتینچسی ایت دیگنه ده الله تعالی غار صاحبلرنه ذکر قیگنده رابعهم کلبهم دیگنه ده اوشه تورتینچسی من ایت بوسیم شلرنین غاریگه کری دیگه من دیگن نواینی معنویتنی کوریبسید مه؟ نواینین بیتلردگی آیتنین تمثیلنی کوریبسید مه؟ بزنین ota bobolarimiz deb musulmon zotlarning ma'naviyati haqida gap gapirganimizda islomga zid emas, aynan islomning ularga bergan ta'limotini tushunganimizda edi. Biz bugun o'sha sur'at bilan davom etganimizda edi. Biz bugun oyga katta-katta teplitsalarni qurayotgan bo'lardik. Afsuski biz maqsadni qo'ldan boy berdik. Maqsadimizni kesti bu bizdan oldingi bu ateist tuzum, dahriylik tuzumi bizning asl maqsadlarimizni yo'qotishdi. İlk avvalo rus tilini o'rgatishdi. Lermontovni yodlatishdi, Yeseninni o'qitishdi, Mayakovskiyni o'qitishdi bizga. Nimaga Navoiyni o'qib qo'ymasligimiz uchun? Nima uchun? Chunki Buxoriyni o'qib qo'ymasligimiz uchun. Hozir ham shu gapni takrorlayotganlar bor. Neo-jadidchilardan ba'zilari bor. Nima deydi? Zigmund Freydni o'qishimiz kerak deydi. Nima uchun? Galiboy u, galiboylikni tarqatishlik uchun O'zbekiston ichida. Nietzscheni o'qishimiz kerak deydi. Nima uchun? Jinni u tomi ketgan odam bo'lgan Nietzsche. Men bugun Xudoni o'ldirdim degan odam. Nima uchun o'qitishmoqchi uni? Chunki ular shuni o'qigan odamlar, boshqa tomorqasi yo'q. Buxoriyni bilmaydi. Imom G'azoliyni bilmaydi. Kindiyni o'qimagan. Bularni o'rniga ularni tiqishtirmoqchi, Yevropani olib kirmoqchi o'zicha. Biz Ma'naviyat deganda Allohning roziligini tushunganimizda edi. Allohning roziligi asl ma'naviyat ekanligi, eng yuksak ma'naviyat, eng yuksak maqsad Allohning roziligi ekanligini to'laqonli tushunganimizda qaytib aytaman, rivojlanish boshlaymiz. Qama sohamizda. Dehqonchilik qilayotganda Allohning roziligi uchun qilish kerak. Alloh unga buyurgan ishlarni qilish kerak, taqiqlagan ishdan to'xtash kerak. Dehqonchilikda ham buyurilgan ishlar bor, taqiqlangan ishlar bor.
mutlaq erkinlik, mutlaq hayvonlik. Dehqonchilikni ham qilavering, nashani ham ekavering. Qoradonini ham, ko'kinorini ham ekavering. Demaydiki hech kim. Taqiqlamasligimiz kerak. Deyapti anu bola. Taqiqlamasangiz nima bo'ladi, bilasizmi? Hech narsani taqiqlamangchi nima bo'ladi? Dahriylar bilan bahslarda shunday razolat, mash taqiqlamaslik to'g'risida shunday razolat narsalarga ham ruxsat berish kerakligini targ'ib qiladiganlari bo'lardi. Abdulla Karim, ba'zi birodarlarimiz, ba'zi do'stlarimiz savol bergan. San degan, san o'ziga aytishyapti. Endi o'tdi biroz haqoratomiz gaplar ham bor. San deyishgan, o'z onang bilan er-xotinlik munosabatlariga rozimisan? Shu ham joiz narsalardanmi desa, biz rozilik asosida bo'lsa joiz degan u. Ko'ryapsizmi bu mutlaq erkinlikning oqibatida qanday jinoyatlar bor? Bu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Shomga yaqin bo'lib qoldi bizda. Mingbuloqda bir masjiddamiz. Biroz ta'mir talab masjid ekan. Menimcha aytmoqchi bo'lgan munosabatlarimni bildirdim. Qop ketgan narsa yo'q. Qop ketgan narsa bo'lsa yana suhbatlashaveramiz. Mana inshaalloh jonli muloqotni polchin qilib oldik, ya'ni hayit bayramimizdan keyin hayitda biroz dam oldik. Alloh nasib qilsa, shu kunlarda yana sekin asta suhbatlarimiz davom ettiramiz. To'la qonlik ravishda tungi klublar deb nomlangan jinoyat o'choqlarini mutlaq yopishlikka tarafdorman men. Tungi klublarni hammasini yopish kerak. Tungi klublar deganda, ya'ni kechasi bilan ishlashi mumkin bo'lgan restoranlar, kechasi bilan ishlashi mumkin bo'lgan fast foodlar, turli xil narsalar, bular muammosi yo'q. Tijoriy ma'noda, iqtisodiy ma'noda bularni taqiqlash kerak emas. Lekin tungi klub deb nomlangan u narkotik moddalar, fahsh ishlar tarqatiladigan jinoyatlarning o'chog'i hisoblangan joylarni taqiqlash kerak. Farzandlarimizni u joydan to'xtatishlikka ma'naviy ma'noda, ya'ni ularga Allohni roziligini tushuntirish bilan birga ularni mana tungi klublar bor, xohlasang unga, xohlamasang bunga demasligimiz kerak. Bu narsalarni to'xtatishimiz kerak. O'rniga muqobil narsalarni qilishimiz kerak. Turistlarni misol keltirib, bular orqali ruxsat berishimiz kerak degan gapni qo'llab-quvvatlamasligimiz kerak. Savol-javobga o'tmaymiz. Alloh nasib qilsa, ertaga ham balki vaqtliroq bo'shab qolsak, savol-javoblarni o'tirib yana gaplashamiz. Sizlar bilan suhbatlashgan vaqtimga xursandman. Qalbimdan eng ezgu, eng samimiy duo tilaklarimni sizlarga ham tilayman. Haq subhanahu va taolo qilayotgan ishlarimizda ma'naviyatimizni yuksak qilsin. Ya'ni bundan tushundikki, Alloh o'zini roziligiga erishtirsin. Qilayotgan ishlarimizda kimnidir mulohazasiga tushib qoladigan saviyasizlikdan Xudoy taolo bizlarni qutqarsin. Hamma ishlarimiz, hatto kimgadir nimadir qilayotgan bo'lganimizda ham faqat va faqat Allohning roziligiga erishishlik yo'lida ma'naviyatimiz yuksak bo'lishini Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Sizlar ham ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'linglar. Alloh subhanahu va taoloning omonligida kelasi suhbatlarda uchrashguncha Allohning omonatida bo'linglar. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu alla ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين uzr men bitta narsani aytib ketay, bu Sardor Salim degan bitta bratishkamiz bor, o'zining asl e'tiqodi, tushunchasi, aqidasini nimaligini hali bilib ulgurmagan, hali ona suti og'zidan ketmagan bola bir narsa yozdi. Nima dedi? Sizga zakaz bo'ldimi deb u yoqqa irshayib bir narsa qo'ydi. O'shanga aytib ketay, bu hozirgi suhbatimizga tegishli. Sardor Salimga o'xshagan bolalarning ma'naviyati shu, tushunchasi shu.
undan ortig'ini tushunmaydi u. Ya'ni sigir faqat o't yeydi. Unga osh tushunchasi yo'q kallasida. Ya'ni hech qachon sigirlarni ko'rganmisiz menga 1 kilo osh damlab bering deyishini? Chunki osh degan tushuncha yo'q, osh ko'rmagan sigir. Sardor Salim ham u bir kishi zakas qilsagina bunaqa gaplarni gapirish mumkin degan tushunchadagi bola bu. O'zini ma'naviyati shu ya'ni. O't yiyatgan bolalardan, o't osh ko'rmagan. Shuning uchun Sardorga javob berib qo'yay, yo'q. Kimdir zakas qilgani yo'q menga. Ya zakas qilmasa ham gapirishim mumkin bo'lgan odamman. Allohning roziligi uchun ham gapirish mumkin. Hayotda shunaqa odamlar ham bor. Sardor Salim, o'sha ko'zni oching. Iloji bo'lsa, u osham zakas qilib turing, faqat o't yeyavermang. Siz sut bermaysiz baribir. Sizdan sut chiqmaydi. Siz osh yeb turing, o't yeyavurish bilan sut bermaysiz. Sarkazmga sarkazm bilan javob berdik. Alloh uchun barchalarni yaxshi ko'ramiz. Alloh taoloni omonatida inshaalloh ko'rishguncha. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.